Assalomu alaykum aziz ayollar. Mana bugun biz siz bilan homiladorlikning 36 haftasi to'g'risida gaplashamiz. Doktor huzuriga odatdagidan ko'proq qatnaysiz. U yo'ldoshning holatini o'rganadi. Homiladorlikning 36 haftasi bolaning vazni, kichkintoyni qorinda olib yurish jarayoni o'z me'yorida kechsa va kamsuvlik holati yuz bermagan bo'lsa, odatda homiladorlikning 36 haftasi bolaning vazni me'yor darajasida bo'ladi. U kichik vaznli bo'lib qolmasligi aniq. Uzunligi 46-48 cm, og'irligi 2,6 kg, 2,8 kg bo'lgan sizning qorindagi mehmoningiz borgan sayin kam harakat bo'lib boradi. U qayrilishga joy topolmaydi. Bachadonda joy torlik qiladi, lekin siz uni his etishingiz kerak. Bolakay barmog'ini so'ravergani hisobiga yuzlari dumboqlashib qolgan. U dunyodagi kelgandan so'ng bo'ladigan oziqlanishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Albatta, tug'ilib bo'lgach uning onasini qorindagidek bemashaqqat oziqlanib qayerda deysiz. Emishdan tashqari jimitingiz yutinish va nafas olish harakatlarini ham bajaradi. Kichikkina yurakcha butunlay shakllanib bo'lgan, asab, immun va endokrin tizimlar ishlashga deyarli shay. Ular biroz yetilsa kifoya. O'ziga kerak kislorod ulashni bolakay kindik orqali olishni davom etmoqda. Ona o'zini qanday his qiladi? 36 haftaga kelgan eng maqbul qo'shimcha vazn 12 kg'ni tashkil etadi. Agar bundan biroz ko'proq vazn yig'gan bo'lsangiz, qo'rqinchli joyi yo'q. Tug'ruqdan keyin siz osonlik bilan ortiqcha vazndan xalos bo'lasiz. Bachadon o'zining yuqori pog'onasini egallagancha turibdi. Kindikdan 14-15 cm va qov simfizidan 36 cm balandlikda. Ba'zida bolakay oyoqlari bilan naq yuragingizning tagida depsinayotgandek tuyuladi. Lekin bu hol uzoqqa cho'zilmaydi. Homiladorlikning 36-37 haftalarida bolakayning boshchasi toz qismiga qarab yo'l oladi. Bu esa onada nafas olish jarayonini osonlashtiradi. Lekin ayrim hollarda bolaning boshi pastga qarab joylashmasligi ham mumkin. Birinchi marta tug'mayotgan onalar to tuqqulariga qadar qiynalib nafas olishlariga to'g'ri keladi. Suyaklar cho'zilishining hisobiga toz qismiga og'riqlar paydo bo'lishi, bachadonning organlarini ezishiga hisobiga esa siydik va hojat ajralishi jarayoni tezlashishi mumkin. Homiladorlikning 36 haftasi qorin tosh qotadi. Mazkur muddatda ayolga o'zini qanday his etayotganini qat'iy nazoratga olish hamda o'z organizmiga quloq solish tavsiya etiladi. Agar belingizda og'riqlar paydo bo'lsa, ularning davom etishi muddati e'tibor bering. Mabodo qorningizga tortuvchi og'riq yuzaga kelsa, uning davriyligi va davomiyligiga ahamiyat qarating. Lekin agar siz homiladorlikning 36 haftada bularning hammasini o'zingizga birdaniga qayd etgan bo'lsangiz, ya'ni qorningiz toshdek qotsa, belingiz tortqilsa, qorinning pastki qismi zirqirab og'risa, u holda o'zingizning aktyor ginekologingizga albatta qo'ng'iroq qiling. Ehtimol bu bachadonning gipertonusi va turqqa uzoq vaqt qolmagandan darak beradi. Homiladorlikning 36 haftasida tug'ish. Homiladorlikning 36 haftasi tug'ruqqa oz qoldi deya ishora beradi. Bu muddatda onajonlar bolaning sepini tekshirishga tushishadi. Hamma narsa olindi, ya'ni nima yetishmayapti. Tug'ruqxonada sizga zarur bo'ladigan narsalarni ro'yxatini tutsing yoki tug'ruqxonaga olib ketadigan sumkangiz tayyor bo'lsa, uni obdon boshdan taftim qiling. Doktoringiz huzuriga haftada bir marta qatnang va ikki jon o'zingiz va bolangizning salomatligini xavf ostiga qo'ymagan holda sayrga kamroq chiqishga harakat qiling. Yaxshisi uyda o'tiring. Sababi vaqti oldin tug'ruq boshlanib qolsa, shifokoringiz sizni ko'chadan qidirib yurmasin.
Agar turish qiyin bo'lsa, ba'zan ertalablari homilador ayolning yotog'idan turish mashaqqatli aylanib qoladi. Bu yumushni bajarish unga hozir 36 haftada juda qiyinlashadi. Agar sizda ham shunday muammo yuzaga kelsa, o'zingizni keskin harakatlardan tiying. Avval yonboshga og'rilib, keyin oyoqlaringizni osiltiring va shundan keyingina tikka turing. Boshdanli poyabzalni juda yoqtirgan taqdiringizda ham hozir bundan oyoq kiyimdan voz kechib turish maqsadga muvofiq bo'ladi. Hozir siz o'zingizni ziynatlash uchun emas, bola uchun yashayapsiz. Bu bilan o'zingiz uchun to'ruqni osonlashtirgan bo'lasiz. Ishni murakkablashtirishni keragi yo'q. Bo'lg'usi onalarga mo'ljallangan o'quv kurslari, kichkintoy tug'ilishga tayyorgarlik ko'rish, mana shular hozir hayotingiz tarzidir. E'tiboringiz uchun rahmat. Obuna bo'lishni unutmang.